Videoni boshlashdan oldin ushbu roligimizga like bosishni unutmang. Arxeologiya qazilmishlari ko'plab savollarga javob topishga va tarixni o'rganishga yordam beradi. Lekin ba'zi topilmalar borki, ularning o'zlari jumboqqa aylanadi. Bugun biz sizlarga olimlar hamon aniqlik kirita olmayotgan arxeologlarning topilmalarini namoyish etamiz. Demak, assalomu alaykum. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazida. Bu ajoyib Karnak toshlari taxminan 7000 yillik tarixga ega. Olimlar qadimgi odamlar ularning yordami bilan kosmosni tushunishga harakat qilishgan va bu toshlar qandaydir taqvim yoki shunga o'xshash narsa bo'lishi mumkinligini taxmin qilmoqdalar. Lekin qachonlardir Rim armiyasi jangchilari mana shu toshlarga aylanib qolganlar degan afsona ham mavjud. Ushbu toshdagi belgilar 9-asrning 1-yarmida o'yilgan. Uzoq vaqt bu tosh Shvetsiyada joylashgan Riyot qishlog'idagi ibodatxonalardan birining bir qismi bo'lib kelgan. Lekin keyinchalik unda Skandinaviya mifologiyasining muhim qismi bitilganligi aniqlandi. Hozirgi kunga kelib Saxastrolinga Hindistondagi ziyoratgohga aylangan. Shalmalo daryosi qirg'og'idagi toshlarga mingdan ortiq lingamlar o'yilgan. Ushbu sirli joy 1969-yilda topilgan. Afsonalarga ko'ra mahalliy hukmdor lingamlarni o'yishni buyurgan. U aynan shu unga farzand ko'rishga yordam beradi deb hisoblagan. Lekin ziyoratgoh aslida nima uchun barpo etilganini hech kim bilmaydi. Britaniyaning Hirvik shahrida joylashgan Vikinglar muzeyida siz barcha davrlarning eng uzun najasini ko'rishingiz mumkin. Uning uzunligi rekord darajadagi 20 santimetrni tashkil etgan. Izlanishlar shuni ko'rsatdiki, kimdir uni o'zidan 9-asrda chiqargan. Yorvikning nam yeri ushbu juda ajoyib qimmatbaho topilmani bizning davrimizgacha saqlab kelgan. Tosh ishiga kiritilgan afsonaviy Excalibur qilich haqida hamma eshitgan bo'lsa kerak. Lekin Galgana qilichi haqiqatan ham mavjud va u anchadan beri olimlarni, dinshunoslarni va mistiklarni bosh qotirishga majbur qilib kelmoqda. Aytishlaricha bu qilichni tosh orasiga Toskaniya dvoryani Galgana Guviotti 12-asrda sanchgan. Uni Italiyadagi San Galgana Monte Seppi cherkovida ko'rish mumkin. Oddiy ferma dalasida tuproq qatlami ostida qadimgi Rim mozaikasi topilgan bo'lib, u ming yillar davomida o'zining go'zalligini saqlab qolgan. Biz o'sha davrdagi san'at qanday yuksak mahoratga yetganini ko'rib, faqatgina lol qolishimiz mumkin xolos. Maraya bu Perudagi Inklarning muqaddas vodiysi hisoblanadi. Bu amfiteatrga o'xshash kengaytiruvchi halqalar shaklida qurilgan dehqonchilik uchun ajoyib chiroyli terraslar majmuasi. Har bir terrasning o'z mikroklimati mavjud. Havo harorati va shamol tezligi har xil. Maraya vodiysi nima maqsadda qurilgani hamon noma'lum. Agarda sizni sport o'yinlari qiziqtirsa, omad silkasi kommentariyda. Kirib ro'yxatdan o'tib bonuslarga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Kekurga kubugi 4-asrda yaratilgan. Bu odamlar elektr energiyasidan foydalanishni boshlashlaridan ancha oldin. U yorug'likka qarab o'z tusini o'zgartiradi. Quyosh nuri ostida kubok to'q qizil tusga kiradi. Sham nurida esa shaffof bo'lmagan yashil rangga kiradi. Bunday natijaga erishish uchun hozirgi zamonaviy ilm-fanga noma'lum texnologiyadan foydalanganlar. Misrning shimolida qurilishi bitkazilmagan toshli Obelix mavjud. Agarda o'z davrida uni qurib bitkazishning uddasidan chiqqanlarda, uning balandligi rekord darajadagi 30 metrga yetgan bo'lardi. Shuni qo'shimcha qilish kerakki, eng baland Obelixning bo'yi bor yo'g'i 10 metrni tashkil etadi. Dehli markazida bundan taxminan 1600 yil oldin o'rnatilgan ustun mavjud. U to'laligicha po'latdan yasalgan, lekin uning yuzasida hech qanday zangning izi yo'q.
ustun nima uchun korroziyaga uchramagani hamon noma'lumligicha qolmoqda. Yovmich qo'lyozmalari. Bu tasvirlangan qo'lyozma bo'lib, u noma'lum tildan, noma'lum alifbodan foydalanib yozilgan. 100 yillab mobanida qo'lyozmani tushunishga harakat qildilar, lekin haligacha buni hech kim uddasidan chiqa olganicha yo'q. Bu tarixiy ensiklopediya elementlarini o'z ishiga olgan tibbiy ma'lumotnoma ekanligiga taxmin qilinadi. Antikittera mexanizmi 190-yilda Yunon g'avvoslari tomonidan topilgan. Taxminlarga ko'ra, u o'sha paytda ma'lum bo'lgan 5ta sayyoraning harakatini, quyosh va oy tutilishlarini bashorat qilish uchun mo'ljallangan. Lekin uning to'liq ishlash prinsipi haligacha ma'lum emas. Seismoskop bu yer qimirlash vaqtida yerning silkinish darajasini ko'rsatuvchi moslama. Ishonish qiyin, lekin ilk seismoskop eramizdan oldinga 132-yilda xitoylik injener Jan Hien tomonidan ixtiro qilingan. Albatta, u zamonaviy seismoskoplar bilan raqobatlasha olmaydi, lekin u ham yetarli darajada sezgir bo'lgan va zilzila qayerdan kelganini aniqlay olgan. Ulkan kodeks bu yirik o'rta asrlarga tegishli qo'lyozma bo'lib, Benedikt rohiblari tomonidan yozilgan. Uni yozish uchun 160 ta filning terisi kerak bo'lgan. Afsonalarga ko'ra, qo'lyozma devor orasiga urib yuborilish kerak bo'lgan rohib tomonidan bir kechada yozib bitkazilgan. U odamzotning barcha bilimi to'plangan kitobni bemalol yozib bitkazishga va'da bergan va yordam uchun iblisni chaqirgan. O'tgan asrning 80-yillarida Yaponiyadagi Yonaguni oroli qirg'oqlari yaqinida toshdan yasalgan suv osti inshoot topilgan va Yonaguni piramidalari deb nom olgan. Bu piramidalarni kim yaratgan, odammi yoki tabiat, bu borada hamon bahslar ketadi. Maltada 34 xonadan tashkil topgan qadamga yer osti ibodatxonasi mavjud. Ularning eng sirli noyob akustik xususiyatlariga ega bo'lgan orakel xonasidir. U yerda aytilgan har bir so'z ko'p ovozli aks sadoga aylanadi. Yili Michiganlik fermer yerda shubhali bir narsani ko'rgan. Biroz qazigach, u bir o'zi buning uddasidan chiqa olmasligini anglab yetdi va mutaxassislarni chaqirdi. Ekskavator yordamida sayyoramizda bundan 15 ming yil oldin yashagan jundiy mamutning bosh suyagini yerdan ajratib olishning uddasidan chiqdilar. Yana bir fermer boshqa bir ajoyib narsani topishga muvaffaq bo'ldi va uni avvaliga toshga aylangan dinozavr tuxumi deb o'yladi. Lekin paleontologlar bu aslida bundan 10 ming yil oldin yashagan qadimgi zihli sut emizuvchi hayvonning kosasi ekanligini aniqladilar. 1974-yilning mart oyida xitoylik dehqonlar quduq qaziyotib, loydan yasalgan jangchilarga duch keldilar. Yakunda ma'lum bo'ldiki, bunday haykallar soni 9000 ta edi va ularning har biri 135 kg tosh bosar edi. Ushbu topilmani terrakota armiyasi deb atadilar. Haykallar eramizdan oldingi 3-chi asrning boshida yashab o'tgan Xitoyning birinchi imperatori bilan birga ko'milgan. Kavkaz tog'larida Ananebra ramzi tushirilgan sandiq topilgan. Bu Gitler Germaniyasida tashkil topgan okkultistlarning yashirin jamiyati. Uning ichida juda g'alati shakldagi bosh suyaklari topilgan. Olimlar bu qanday mavjudotga tegishli ekanligini hamon aniqlashga urinadilar. Tailandlik arxeologlar Bangkok yaqinida ulkan hayvonning qoldiqlarini topishga muvaffaq bo'ldilar. Birgina bosh suyakning o'zining uzunligi 3 metr edi. Skeletning o'zi esa 12 metrlik edi. Taxminlarga ko'ra, bu sayyoramizda bundan 5000 yil oldin yashagan Britaniya kitining skeleti. Gumanoida takama bu bor yo'g'i 15 cm keladigan mumiya. DNK tahlili shuni ko'rsatdiki, bu mumiya insonning ayol jinsiga mansub kam uchraydigan mutatsiyasidir. Shuningdek, tadqiqot vaqtida mumiya nisbatan yaqinda bo'lganligi va 40 yoshdan oshmaganligi aniqlandi. 2020-yil Misrdagi qabrlardan birini qazish paytida arxeologlar qumda timsohlarning mumiyalangan jasadlarini topdilar.
Keyinchalik davom etgan qazilmishlarda ma'lum bo'ldiki, bu timsohlarning o'ziga xos ommaviy qabri bo'lgan va u yerda 11 ta timsohning jasadi topilgan. Ular qum ostida taxminan 2,5 ming yil yotganlar. Kim va nima sababdan timsohlarni mumiyalagani hozircha sirligicha qolmoqda. Kab bu ikkita boshli gigantning sirli mumiyasi. U 17 asrda ispan dengizchilari tomonidan qo'lga olingandi. Uning bo'yi 3,5 metr bo'lgan. Taxminlarga ko'ra bu gigantizmdan aziyat chekkan siam egizaklari bo'lgan. Qochishga bo'lgan urinish chog'ida gigant ko'kragidan yaralanib vafot etgan va uning jasadini mumiyolaganlar. Misr g'arbidagi cho'lda qadimgi kitlarning qoldiqlari topildi. Ushbu toshga aylangan qoldiqlar shuni anglatadiki, okeanda yashashga moslashgan kitlar ham quruqlikda yashagan hayvonlardan tarqalgan. Albatta bu evolyutsiyaning muhim zinasini namoyish etadi. Ushbu topilma eng diqqatga sazovorlardan biri deb topilgan. Xitoydagi qishloqlardan birida uzunligi 18 metrga teng bo'lgan ajdar skeleti topilgan. Ajdarlar haqiqatan ham mavjud bo'lganga o'xshaydi. Lekin olimlar bu videoning haqiqiyligiga shubha bilan qaraydilar va bu borada hech qanday rasmiy ma'lumotlar hozircha yo'q. Bu surat ham bizda shubha uyg'otadi. Lekin uni ijtimoiy tarmoqlarga joylagan odam bu haqiqiy vampirning skeleti ekanligiga hammani ishontirmoqchi bo'lmoqda. Shaxsan bizning ham bu suratning haqiqiyligiga shubhamiz bor. Sizning shu va boshqa topilmalar haqida fikringiz qanday? Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.